Avtomat darvozalarda ustakalarimiz juda ham chiroyli holatda telefon do'koniga o'rnatib berishgan, Texnoparkka. Xo'p, akamizdan so'raymiz. Aka hozir necha pulga o'rnatib berishdi общий narxi? Shu turishini 1800 dollarga o'rnatib tayyor qilib berishdi. Chiroyli qilib berildi. Qilib berishdi. Mabodo svet o'chib qoladigan bo'lsa qanday ishlatasizlar? Bu svet o'chgan holatda ruchnoy o'chib ishlatsa bo'ladi. Lekin garantiyalarini ham berishdi. Garantiyalarini berishdi. Ishlashlari yaxshimi aka? Zo'r ishlashlari. Sizga qulaylik tomoni qanaqa ekan endi aka? Qulay taraflari shu, kengina bo'ladi do'kon, o'tirjam o'chib, udobstvolar ham yaxshi, xavfsizlik ham zo'r bo'ladi. Demak, telefonda deb uyga olib ketib hojat yo'q. Yo'q, hojat yo'q, qulflaysiz ketaveradi. Общий joyda mana shunaqa udobniy tomonlari bo'lar ekanda. Akalarimiz nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqsalaring, O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib dastlabki ustanovkasi hamma ichida qilib berishadi. Bitta ochib qo'yaverasiz aka. Pultidan ikkita berishdimi, bitta berishdimi? Pultidan 3 ta berishdi. Biz 3 ta berishdi, zapaska. Zo'r mana do'stlar, o'zlaringiz bitta baho berasizlar. Nomerlarni qoldiramiz. Adashmasam, Turetsiydan o'rnatib berishgan, yaxshisidan ishlashlarini ham ko'ryapsizlar, ovozlari ham uncha yo'q. Zo'r ideal holatda o'rnatib berilgan.